Salom do'stlar. Jasur Umirov bahor faslining 21 mart kuni Samarqand shahrida tavallud topdi. Bolalik vaqtida san'at shaydosi edi. Shuning uchun ham u musiqa maktabiga boradi. So'ng O'zbekiston Davlat konservatoriyasining estrada xonandalik fakultetiga o'qishga kiradi. U ilk ijodini 2009-yildan boshlaydi. Jasurning aytgan barcha qo'shiqlari hit darajasida yetmoqda. Billuram, Oysha, Derdiya, Jon Jon, Daryolar va Yurubmande qo'shiqlari barcha qizlarni lol qoldirdi. Desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Xonandaning hozirgi kungacha 15 dan ortiq qo'shiq kliplari va Oysha nomli albomi muxlislar yuragidan joy oldi. San'at olamida yaqindagina kirib kelgan bo'lsa-da, 2010 yil 21 dekabr kuni Istiqlol san'at saroyida yakaxon konsert dasturini namoyish etdi. Videoroligimiz sizga yoqgan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.